Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar hamda ATV kanalining aziz muxlislari Diydor ko'rsatuv orqali yana xonadoningizning mehmonimiz. Barchangizga yaxshi kayfiyat tilagan holda dasturimizni boshlaymiz. Azizlar barchangizga ma'lumki, 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni. Shu munosabat bilan yurtimizdagi barcha aziz ustozlarni, o'qituvchi va murabbiylarni mana shunday kasb bayramlari bilan chin qalbimizdan muborakbod qilamiz. Ularga uzoq yosh Uzoq umr, ilohim sog'u salomat bo'lsinlar deymiz. Farzandlarining baxtiga, oilasining baxtiga hamda aziz shogirdlarining baxtiga omon bo'lsinlar, dunyo turgancha tursinlar. Aziz o'qituvchi va murabbiylar hamda ustozlar, 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni muborak bo'lsin. Yurtimizda ta'lim tarbiya sohasida katta bir ishlar amalga oshirilmoqda. Albatta, shu qatorda bizning Amudaryo tumanimizda ham ko'pgina yutuqlarga erishilmoqda. 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuniga bag'ishlangan tadbirda tumanimizning ikkita fidoi o'qituvchisi, 26-sonli maktabning informatika fani o'qituvchisi Akbarali Shamrodov hamda 84-sonli maktabning amaliyotchi psixologi Nigora Saparovalar O'zbekiston Respublikasi xalq ta'lim a'lochisi ko'krak nishoni bilan taqdirlandi. Bugun biz mana shu ikkala ko'krak nishon sohiblarini dasturimizga, studiyamizga taklif qilganmiz. Akbarali, Nigoraxon, studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat, xushvaqt bo'ling. Rahmat, xushvaqt bo'ling. Akbarali, qarangki, mana shu ko'krak nishonni qabul qilayotgan paytingizda ko'nglingizda nimalar kechdi? Assalomu alaykum. Mana shu ko'krak nishonni olgan vaqtimda men umuman buni bayram tadbirida kutmagandim. Mening shu mehnatlarim barchaga tarbiyalagan shogirdlarim, o'quvchilarim, shularning mevasi chiqar. Meni shu ko'krak nishonga mukofotga loyiq ko'rgan ekan. Juda quvonchda bo'ldim, hayajonda bo'ldim. Bu hozir quvonchimni so'z bilan aytib berishga hozir nimaymiz, hayajondamiz hozir ham. Albatta. Endi qarangki, siz menimcha siz bundan 2 yil oldin ham Qoraqalpog'iston xalq ta'lim a'lochisini ko'krak nishoni olgansiz-a? Oldin 2018 yildan Qoraqalpog'iston xalq ta'lim a'lochisini olgan edim. Shundan keyin o'zimda bu ko'krak nishonni bergandan keyin, bu mukofotni olgandan keyin o'zim ustimda ishlab, yana bir mas'uliyatni o'zimga yukladi. Ko'p ustimda shug'ullandim, o'quvchilarni tayyorladim. Bundan keyin ham shuni oqlashim kerak deb, shuni menga ishonib topshirgan ekan, men ham shuni ishonchini oqlayin deb harakat qildim. Shu bois shu mana bugunga kelib yana O'zbekiston xalq ta'lim a'lochisi mukofotni topshirgan ekan. Bundan keyin ham endi shu mukofotni oqlashga o'z ustimizda ishlashga yana harakat qilamiz. O'quvchilarimiz, shogirdlarimiz bilan birgalikda ko'plab tadbirlarga qatnashyapmiz. Bundan keyin ham qatnashishga harakat qilamiz. Albatta, bu yo'lda sizga omad tilaymiz. Haqiqatan ham mehnatingiz katta, tinimsiz harakatda siz har doim. Albatta, shogirdlarning mana shunday bir ilmli, bilimli bo'lishida, kelajakda bu vatanimizga bir munosib farzandlar bo'lishida beminnat xizmat ko'rsatayapsiz. Bu yo'lda omad tilaymiz sizga.
tumanimizda ko'zga ko'ringan ta'lim muassasasi 26 yildan maktabda faoliyat ko'rsatayotganimga mana 4 yil bo'ldi. Faoliyatim davomida ushbu maktab o'quvchilari va o'quvchilarining bir qancha yutuqlariga erishganimda mana guvoh bo'ldim. Bu yilgi o'quv yili maktabimiz uchun muvaffaqiyatli yil bo'ldi desam xato bo'lmaydi. Hamkasbimiz, qolaversa ustozimiz, informatika fan o'quvchisi Shomurat Akbar akaning O'zbekiston xalq ta'limi a'losi unvonini olishi ham maktabimiz jamoasining ulkan muvaffaqiyatlaridan biri bo'ldi. Akbar aka faoliyati mobaynida talabchan va mas'uliyatli ustoz, yosh o'quvchilarga o'z yordamini ayamaydi. Ustozimiz erishgan yutuqlardan g'ururlanib, kelajakda men ham Akbar aka o'xshagan tajribali, mehnatsevar, kasbiga fidoyi o'quvchilardan biri bo'lishga harakat qilaman. Endi keling, mana shu Nigoraxonning ko'ngildan kechgan mana shu kechirmalarni bir eshitsak. Assalomu alaykum avvalambor. Menda ushbu juda katta hayajon bo'ldi, chunki bu prezidentimiz tomonidan bu O'zbekiston xalq ta'limi a'lochisi ko'krak nishoni har kimga ham nasib qilavermaydi. Albatta. Bu ko'krak nishonni olishda eng birinchi menda o'zimga bo'lgan ishonchni yanada orttirdi. Ya'ni o'z ustimda yanada ishlashga menga bir turtki bo'ldi desam mubolag'a bo'lmaydi. Chunki prezidentimiz avvalambor bu narsani berishda eng birinchi muhtaram prezidentimizga, xalq ta'limi vazirligiga va shu jumladan xalq ta'limi bo'limlariga juda katta minnatdorchilik bildiraman. Yana bir marta shuni aytib o'tishim kerakki, bu mukofotni olish jarayonida o'tiribmiz. O'zimni ismi sharifim chiqadi deb eng qizig'i o'zimni ismi sharifim chiqadi deb hech ham o'ylamagandim. Birinchi navbatda 84-sonli maktabning amaliyotchi psixologa Sapar va Nigora degan paytda o'zimda shunday kuchli hayajon, o'zimda xursand edim-da. Uni ta'riflashga til ojiz hozir. Buning uchun yana bir marta ustozlarimga, barchaga o'z minnatdorchiligimni bildirib o'taman. Albatta, buning zamirida mana shu ustozlarning o'rgatgan o'g'itlari, aytgan gap-so'zlari, ilmi boray, shundaymi? Albatta, shu qadarda o'zingizni ham tinimsiz mehnatingiz. Qanchadan-qancha mana shogirdlarga mana shu sohada ilm beryapsiz, tarbiya beryapsiz, ularni ruhiy tomonlama tarbiya qilyapsiz-da. Mana shu psixologning vazifasi nimalardan iborat? Biz amaliyotchi psixologlar bilasizlar, har xil psixologiya umuman olganda insonning ruhiyati bilan ishlashadigan fanda. Bunda bizlarda o'quvchilarda muammosi bor o'quvchi bo'lsin yoki boshqa xislatlar bo'lsin, bizlar har bir aytilgan narsa sir saqlangan holda bajariladi, amalga oshiriladi. Qo'shimcha trening mashg'ulotlar olib boriladi. Vazifalarni atab o'tadigan bo'lsam, bunda o'quvchi yoshlar bilan birgalikda ishlashish, ular bilan trening mashg'ulotlar olib borish, agressiv xulq-atvordagi bolalardagi xulq og'ishgan o'quvchilar bilan ishlash, ota-onalardan maslahatlar olib borish, pedagog xodimlar bilan suhbatlar olib borish va trening mashg'ulotlar o'tkazish. Bular shu psixologning asosiy vazifalaridan biri bo'lib hisoblanadi. Albatta. Endi qarangki, har kuni har qanday holatda bola o'qishga kelishi mumkin, to'g'rimi? Yana shunday bir ta'sir borki, masalan, ertalab uxlab yotgan bolani tur bolam maktabga borishing kerak deb uyg'otsa, u balada shunday uyg'onish bo'ladiki, maktabga qarama-qarshilik, to'g'rimi? To'g'ri. Jumladan shu narsani aytib o'tmoqchiman. Agar oldinlari eslasangiz, o'ylasangiz, oldinlari ota-onalarimiz bizlarni tur bolam deb erkalatib, bizda shu narsa borki, biz tur maktabga kech qolasan, maktabga borasan dedikmi, demak bolada maktabga bo'lgan qarashi, noto'g'ri fikrlar paydo bo'ladi. Shuning uchun biz nima qilishimiz kerak? Tur bolam deb yaxshini orqasini silagan holda uni erkalatish, bugungi hayotga kuch berish, bugungi hayotga ishonch berish maqsadida uyg'otishimiz kerak ekan. Aytadiku, qaysidir bir chet ellik olimlar olim o'z farzandini, shogirdini uyg'otish maqsadida aytadi: "Tur o'g'lim, bugun seni buyuk-buyuk, katta-katta yutuqlar kutyapti" deydi. Qarang. Qarang, bu yerda ham bolaga bo'lgan, o'ziga bo'lgan ishonchni orttirish natijasida farzandni kelajakka bo'lgan ishonchni orttirish maqsadida mana shunday motivatsiya berib uyg'otish, ilhomlantirish uni, ilhomlantirish, kuch berish, uni ruhlantirish. Endi qarangki, bu so'zingizni men bir kitobda o'qigan edimki, o'sha buyuk fransuz imperator Napoleonni o'sha enagasi yoki bo'lmasa buvisi shu turing, sizni buyuk ishlar kutmoqda deb uyg'otar ekan uyqudan. Qarang,
tarbiyani qarang deyman-da. Ertalabdan. Ertalabdan. Birinchi so'z aytiladigan so'z. Lekin haqiqatan bu bola psixologiyasiga juda ham bir yaxshi ta'sir qiladi, to'g'rimi? To'g'ri. Bu bola shundan so'zdan kuch oladi. U ovozdan kuch oladi. U ovozga, o'sha ovoz egasiga mehr ortadi. Albatta yana intilish bo'ladi, harakatchan bo'ladi bola, to'g'rimi? Ertalabda uni baqir chaqir bilan yoki bo'lmasa bir tur maktabinga borasan, maktabinga kechigasan, tur deb baqir chaqir bilan uyg'otmasdan, demak, yaxshi gap bilan. Ha? Unga ilhomlantiradigan so'zlar aytib, unga kuch bag'ishlaydigan gaplar aytib uyg'otish kerak ekan bolani, shundaymi? To'g'ri. To'ppa-to'g'ri. Bu bilan bolada o'ziga bo'lgan ishonch va o'z ustiga ishlashga bir turtki bo'ladi desak, bu balaga bo'lmaydi. Nigoraxon, katta rahmat. Mana psixologiya bo'yicha, ayniqsa bolalar psixologiyasi bo'yicha ko'p ma'lumotga ega bo'ldik. Endi Akbaral, sizga yuzlansam, qarangki, mana siz informatika fani o'qituvchisiz. Nima uchun aynan informatika fani? Yoki oilada informatika fani o'qituvchisi bormidi kattalarda? Otangizmi, onangizmi yoki opangiz, akalaringizdanmi? Nima uchun aynan informatika fanini tanlagansiz? Endi informatika fani bo'lganda bizning sulolamiz o'qituvchilar sulolasi, pedagoglar sulolasi bo'ladi. Ota-bobolarimiz hammasi o'qituvchi bo'lib o'tgan, katta bobom o'qituvchi bo'lgan, otam o'qituvchi bo'lgan, bobom o'z farzandlarining hammasini shu o'qitgan, o'qituvchilikda o'qitgan asosan avloddan avlodga o'tib kelayotgan kasb bu. Zanjirni uzmay bizlar ham shu. Biz ham otamiz hozir 7 farzand bo'lsak, 7-mizdan ham shu o'qituvchilik sohasida o'qitdi. Endi bu o'qishga faqat o'qitish emas, o'zlarimiz otalarimizga qarab qush uyasida ko'rganini qiladi deydi-ku. Shunday biz ham shu o'qituvchi bo'lishni niyat qilib shu o'qituvchi kasbini tanlaganmiz. Matematika faniga qiziqqanim uchun informatika faniga o'qishga topshirib, informatika o'qituvchisi bo'lganman. Otam tarixchi o'qituvchi bo'lgan, tarix fanidan dars bergan. Bundan keyingi akalarim, singillarim bir o'qituvchi, katta akam matematika fanidan o'qituvchi, men informatika fanidan o'qituvchilik qilaman. Singillarim boshlang'ich, birisi ona tili fanidan o'qituvchi. Demak, barchamiz shu o'qituvchilik kasbini tanlaganmiz. Bundan keyin ham men informatika faniga qiziqishimga shu ustozlarim matematika fani o'qituvchisi, informatika fani o'qituvchisi sababchi bo'lgan, shularga havas qilib informatika faniga qiziqqanman. Endi mening katta farzandim bu yil Qoraqalpog'iston davlat universitetiga o'qishga qabul qilindi. Matematika bo'lam shu mening sohamni, mening kasbimga yaqin bo'lgan fanni, matematika fanini tanladi. Bo'lam hozir o'qishni boshlash arafasida turibdi. Bu hozir birinchi grant bo'lib, eng yuqori bilimdan o'qishga qabul qilindi. Judayam bir quvonarli xabar bo'ldi bu. Tabriklaymiz. Rahmat. Bu hozir kuz oyinda o'qish yilini boshlashimda juda ko'plab bizning oilamizga quvonchlar olib keldi. Mana bu bayram arafasida mening olgan mukofotim, yana o'g'limning o'qishga kirgan quvonchi, bundan boshqa bir singlim bor edi. Ular o'qishga kirdi. Ular shu mehnat ta'limi fakultetiga, mehnat ta'limi fani bo'yicha o'qishga qabul qilindi. Demak, davomchilar bor. Davomchilar ham. Xudo xohlasa, mana shu o'qituvchilar avlodida, o'qituvchilar xonadonida yana o'qituvchilikka qiziquvchi, o'qituvchilikni davom qildiruvchi, demak, avlod bor yana. Ha, shu kasb zanjirini uzmak emas, davom ettirib kelyapmiz. Juda ham xursandmiz, juda ham xursandmiz. Qarangki, mana hozirgi paytda mana 7 ta farzand, 7 ta aka, uka, opa, singil, demak, o'qituvchisi, shundaymi? Otangiz ham, onangiz ham. Otam ham, onam ham o'qituvchi bo'lgan. Endi bu hozir mening turmush o'rtog'im o'qituvchi. O'qituvchi kasbini tanlab shu birga o'qiganmiz. Nukusda 7-chi sinfda o'qiganman men. U Qoraqalpog'iston davlat universitetida o'qigan. Shu birga nasiba bor chiqar. Albatta juda ham xursandmiz. Hozirgi kunda mana o'qituvchilar oilasidan yetishib chiqqan, yetugulik sari intilayotgan albatta mana shu hozirgi kundagi yorqin pedagoglardan biri bugun mana studiyamizga taklif qilganmiz Akbarali Shamrodov. Yana bir bora sizga katta rahmat. Butun oilaviy ustozlarga, oilaviy o'qituvchilarga omad tilaymiz. Juda ham xursand bo'ldim buni eshitib. Albatta otangizga, onangizga uzoq umr tilaymiz. Sog'u salomat bo'lsinlar. Mana shunday ulug' ustozlarning farzandi ekansiz. Albatta bu yo'lda bundan keyin ham omad yor bo'lsin sizga. Farzandlaringiz ham sizlarning yo'lingizni davom ettirib, ota-bobosining yo'llarini davom ettirib, mana shu xalq ta'lim sohasida ishlab faoliyat ko'rsatib, bir sizlardek yetuk inson bo'lishiga biz ham tilakdoshmiz. Rahmat. Endi Nigoraxon, sizga yuzlansam, keling endi o'zingizning shu oilangiz haqida, yoshligingiz haqida gapirib bersangiz.
Men Xo'jayli Qoraqalpog'iston Respublikasi Xo'jayli tumanida tavallud topganman. Mening hozir aytib o'tganda mening onam ham pedagog bo'lgan. Oilada 3 o'g'il, 1 qizmiz. Onam menga qizim seni buyuk ishlar kutmoqda. Qizim sen olg'a intil. Qizim sen o'qimishlisan. Sen o'qiysan, bilasan degan narsalarni motivatsiya berib kuch bergan. Psixologiya faniga bo'lgan qiziqishim eng avvalo ustozim Qo'ylibayeva Gulstan opa tomonidan qiziqish uyg'ondi. Chunki bilamiz, 11-sinf vaqtimizda iqtidorli o'quvchilarni tuman hokimiyatiga majlisga chaqirdi. Bizlar mana shu majlis jarayonida qatnashayotib, ustozim Qo'ylibayeva Gulstan opa trening, ya'ni iqtidorli o'quvchilarga trening mashg'ulotlar o'tdi. Mana shu trening mashg'ulotlar haqida to'liq tushunchaga ega bo'lib, biz menga mana shu motivatsiya, ya'ni kuch bo'ldi, ya'ni turtki bo'ldi desa mubolag'a bo'lmaydi. Buning uchun ustozimga kattakon rahmat aytaman. Va 2005-yil shu 11-sinfni tugatib, shu yilning o'zida Nukus davlat pedagogika institutining pedagogika va psixologiya mutaxassisligi bo'yicha o'qishga hujjat topshirdim. Xudoga shukrki, kontrakt asosida o'qidim. Kontrakt asosida o'qib, 4 yil davomida 2009-yil ish faoliyatimni boshladim. Ish faoliyatimni boshlash jarayonida 4 oy maktabda ishlab, yana shu tashxis markazi rahbari Qo'ylibayeva Gulstan opamning qo'lida xalq ta'lim bo'limida psixolog lavozimida ishladim. Ustozim Gulstan opaga juda kattakon minnatdorchilik aytib o'taman. Jumladan bu ustozimdan men ilm, bilim sirlarini, nafaqat ilm, bilim sirlarini, balki odob, axloq qoidalarini, inson bilan muloqot qilish jarayonlarini, barcha sir asrorlarini, ya'ni estetik tarbiya bo'yicha ham dars oldim desam mubolag'a bo'lmaydi. Keyin o'qishni tugatish jarayonida 2009-yil Amudaryo tumaniga turmushga chiqdim. Endi aytishadiku, qiz bola palaxman toshi. Shunday Amudaryo tumaniga nasib ekan, shu joyga keldim. Turmush o'rtog'im Qurbonbayev Sardarbek Qadambayevich oldin Xo'jayli tumanida ichki ishlar bo'limida profilaktika inspektori bo'lib ishladi. Shu joyda tanishib, na taqdir ekan, shu Amudaryoga kelin bo'lib tushdim. Otam Qurbonbayev Qadambay Sitimovich ham ichki ishlar bo'limida ishlab, mayor bo'lib nafaqaga chiqqan. Umuman olganda oilamiz ichki ishlar bo'limida faoliyat yuritib kelmoqda, o'g'illarim. Jumladan qaynukam ham yong'in xavfsizligida, Taxatosh tuman yong'in xavfsizligida ish faoliyatini boshlamoqda. Yana bir qaynukam esa o'zimizda 84-sonli umumta'lim maktabda yoshlarni chaqirqa tayyorlash bo'yicha ishlab kelmoqda. Hozirgi kunda o'zimning turmush o'rtog'im ham 20-sonli maktabda pedagog bo'lib faoliyat yuritib kelmoqda. Nigorxon, qarangki, mana asosan Amudaryoda ta'lim tarbiya sohasida ish faoliyatingizni qachondan boshlagansiz? Ta'lim tarbiya sohasida Amudaryo tumanida 2013-yil Amudaryo tumani 8-sinf ixtisoslashtirilgan maktabdan faoliyatimni boshlaganman. Va 2013-16 yil shu maktabda ishlab, 2016-yil 20-sonli umumta'lim maktabda ish faoliyatimni davom ettirdim. Hozirgi kunda hammamizga ma'lumki, kasb-hunar maktablari, kasb-hunar kollejlarini maktab binosiga o'tkazildi. Mana shu Do'rman qishloq xo'jaligi kasb-hunar kolleji 84-sonli umumta'lim maktabiga o'tkazilishi munosabati bilan 2019-2020-yillardan 84-sonli umumta'lim maktabda psixolog lavozimida ishlab kelmoqdaman. Albatta, mana shu 1 yil mobaynida ko'pgina yutuqlarga erishdingiz, ha? Keyin shu yutuqlarni ham aytib o'tsangiz, mana qancha diplomlar, faxriy yorliqlar, sertifikatlar bor. Shularni ham aytib o'tsangiz. Ish faoliyatimga to'xtalsam, bir necha trening mashg'ulotlar, tumanimizda olib boradigan psixolog trenerlar mashg'ulotlarida yoki bo'lmasa Baxtli maktab loyihasini aytib o'tishim mumkin jumladan. 2019-yil Respublika yilning eng yaxshi psixologi ko'rik-tanlovida Respublika bosqichiga borib, Respublikadan 3-chi darajali diplom, ya'ni 3-chi o'rin egasi, sohibasi bo'ldim. Yana xalq ta'lim bo'limidan bir necha mukofotlar. Hozirgi kunda Kausera, ya'ni xalqaro miqyosda olib boriladigan onlayn o'quv kurslarida ham faol qatnashib 6-ta sertifikatni qo'lga kiritdim. Jumladan Respublika tashxis markazi tomonidan maktab psixologlari uchun o'quv kurslari ochildi. Mana shu o'quv kurslarining 6-ta yo'nalishi bo'yicha ham sertifikatlarni qo'lga kiritdim.
Albatta, bu yo'lda sizga omad tilaymiz. Haqiqatan ham yutug'imizni ko'rib o'tiribmiz. Juda ham xursandmiz. Endi keling, shu mana shu hozirgi kunda ishlab faoliyat ko'rsatayotgan 84-sonli maktab jamoasi haqida, mana shu jamoangiz haqida gapirib bersangiz. Jamoam umuman olganda 3 yil mobaynida. Chunki bizlar 20-sonli maktabdan yarmimiz 84-maktabga o'tganmiz. Jamoam juda ahil, inoq jamoa. Pedagoglarimiz bilan munosabatimiz yaxshi. Maktabimiz direktori Erkinboy Qurbonbayev Azatovich juda jonkor fidoi insonlardan biri. Chunki bizni jamoaviy bo'lib ishlashamiz hammamiz, pedagoglarni ahil inoqmiz desak mubolag'a bo'lmaydi. Chunki har bir pedagog jonkor fidoi pedagoglardan biri deb hisoblashimiz mumkin. Sababi maktabimizda har xil holatlar bo'ladi. Har bir tirik inson ekamiz, har xil vaziyatlar, har xil holatlar bo'ladi. Mana shunday vaziyatda jamoamiz bilan birgalikda, tengdek birgalikda yugurishi, ya'ni fidoiyligi, kasbga bo'lgan muhabbati, mehri, o'quvchilarga beradigan suhbati, umuman olganda jamoadagi psixologik iqlim juda yaxshi deb ayta olaman. Juda ham bir og'zi birchilikli, birdam, ha? Mana shunday ahil jamoasizlar. Ahil jamoa.
Endi bu haqda siz nima deysiz? 26-nchi sonli maktab jamoasi haqida ham gapirib bersangiz, siz ham aparali. Bizning 26-nchi maktab jamoasi ham juda aql inoq bo'lib ishlab kelmoqda. Maktabimiz ko'pgina tadbirlarda qatnashadi. Bizning maktabimiz direktori Yallash aka Shamuratov ham bizga boshchi bo'lib, og'iz birchilik bo'lishimizda sababchi deb o'ylayman. Boshqa tadbirlarda qatnashi, maktabimiz ustozlarimizning, maktab jamoamizning og'iz birchiligi tufayli ko'pgina yutuqlarni qo'lga kiritdik. Masalan, bu yilgi 11 sinfda 40 o'quvchi bitirgan yakunlagan bo'lsa, shundan 11-tasi oliy o'quv yurtiga o'qishga kirdi. Bu yildan yilga oshib bormoqda. Endi bundan o'qishga kirishdan boshqa, oliy o'quv yurtiga o'qishga kirishdan boshqa ko'pgina olimpiadalarda munosib o'rni bor, bilimni bellashuv, boshqa tadbirlarda ko'plab o'quvchilarimiz o'rin olib kelmoqda. Masalan, informatika fanidan men o'zimni o'quvchilarim, shogirdlarimni aytadigan bo'lsak, hozir Andrey tumanida, balki Qoraqalpog'iston Respublikasida, O'zbekiston Respublikasida chiqqan o'quvchilarim bor. O'zim 2-3 marta o'quvchilarimni Toshkentga musobaqalarga olib borib keldim. Rajab Jamshid nomini aytadigan bo'lsak, Toshkentda innovatsion olimpiadada, bilimlar bellashuvida Toshkent bosqichga qatnashib keldi. Qoraqalpog'iston Respublikasida 4 yildan buyon 8-chi, 9, 10, 11 sinflarda doimo birinchi o'rinni olib, birinchilikda yurdi. Bundan boshqa o'tgan yili 3 o'quvchim fanlar olimpiadasida o'tgan yil qishda, endi tuman bosqichi bo'ldi, keyingi pandemiya sababli respublika bosqichi o'tkazilmay qoldi. 3 o'quvchim ham Qoraqalpog'iston Respublikasiga yo'llanmani oldi. Biri birinchi o'rin, ikkisi ikkinchi o'rinni olib, bo'lmasa Toshkentga laboratoriya o'rnimiz bor edi, lekin pandemiya sababli u yog'i to'xtab qoldi. Bundan boshqada innovatsion olimpiada bo'yicha Rajab Jamshid shogirdimiz, endi shogirdim ham o'zimning o'g'lim bu. Bu innovatsion olimpiada bo'yicha respublikada o'rin olib, munosib sovg'alar bilan, diplomlar bilan taqdirlandi. Akbar ali, qarangki, mana siz informatika fani o'qituvchisiz. Endi siz bizga shuni aytingki, informatika insoniyatga nimani o'rgatadi? Endi informatikaning insonga o'rgatmaydigan narsasi qolmadi hozir. Hamma vaqt shu informatika bilan, texnika bilan axborotlashtirish asrida yashayapmiz. Hozir axborotlashtirish asri. Prezidentimiz shu informatika faniga kuch berdi. Masalan, bu yil xalq ta'limida informatika fanini 5-6, 7-chi sinflarda yarim soatdan o'tadigan bo'lsa, 1 soat, 2 soatga chiqardi. 7-chi sinfdan boshlab dasturlashni o'rgata boshladi. Hozir dastur, undan keyin axborotlashtirish, zamonning talabi. Shuning uchun bu fanni chuqur o'rganishimiz kerak. Bundan boshqada dasturlash o'quvchilarni o'rgatishimiz kerak. Ishning boshqa hamma sohaning barchasi kompyuterlashtirish, informatika bo'yicha, kompyuter bo'yicha bog'liq bo'lganligi shu sohaga qiziqish, yana o'quvchilarni qiziqtirish kasbimiz, vazifamiz deb bilamiz. Albatta, demakki, kompyuterni o'rganaman desang, texnologiyani o'rganaman desang, birinchi navbatda informatikani o'rganish kerak, shundaymi? Albatta. Endi qarangki, mana hozirgi kunda zamonaviy o'qituvchi qanday bo'lish kerak sizning dunyo qarashingizda? Bugungi kunning o'qituvchisi qanday bo'lish kerak? Bugunning o'qituvchisi ham, zamonaviy o'qituvchi ham baribir shu zamondan orqada qolmay, zamon bilan hamnafas bo'lib, iloji bo'lsa zamondan bir qadam oldinda bo'lish kerak, izlanish kerak, ko'plab o'z ustida ishlash kerak. O'qituvchi bo'lgandan keyin o'quvchining oldiga biror narsani bilib borish kerak. O'quvchida bo'ladi, kutmagan vaqtda savollar tug'ilib qoladi. Ana shu har qanday savolga, har qanday vaziyatdan chiqib keta oladigan, shu savollarga javob bera oladigan o'qituvchi bo'lish kerak. Albatta, ertangi kunni ko'ra oladigan, ha? Ertangi mana shu yoshlarimizga, kelajagimiz bo'lgan yoshlarimizga ta'lim tarbiya berishda ko'proq izlanish kerak. Ko'proq mehnat qilish kerak, shundaymi? Shunday. Bugungi kunda dunyoda nimalar bo'layapti? Mana shu o'zining yo'nalishi bo'yicha, ta'lim tarbiya sohasi bo'yicha, o'zining fani bo'yicha mana shularni bilib borish kerak, shundaymi? Ha, to'g'ri. Nigoraxon, siz bunga qanday qaraysiz? Bugungi kunning o'qituvchisi qanday bo'lish kerak? Bugungi zamonaviy o'qituvchi qanday bo'lish kerak? Demak, bugungi kunning o'qituvchisi birinchi navbatda o'z kasbining fidoyisi bo'lishi kerak. Albatta.
doim izlanishda bo'lish kerak. Hamisha zamon bilan birgalikda hozir aytib Akbarali aytganidek, zamon bilan ham nafas bizning kelajagimiz bo'lgan farzandlarimizga ta'lim tarbiya berishda eng avvalo ta'lim tarbiya berishning sir asrorlarini bilishi kerak. Kelajagimiz bo'lgan yoshlarga vatanga bo'lgan mehr muhabbatni uyg'ota olish, ma'lum bir kasb egallashga bo'lgan qiziqishlarni uyg'otish, kelajakda hayotda o'z o'rnini egallashga bir turtki berish, umuman olganda bugungi kunning motivatsiya, bugungi kunning ilmu sirlaridan xabardor bo'lish. Hozir aytib o'tgandek, zamon bilan hamnafas, hattoki kerak bo'lsa, bir qadam har qanday fidoi inson bir qadam oldinda yurish kerak. To'g'ri aytasiz. Endi ularga shu qilarizda o'tmishsiz kelajak yo'q dedi. Tariximizda o'tgan buyuk bobolarimizni tarixini o'rgatishimiz kerak. O'tmishimizni o'rgatish kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Demak, hozir tariximiz deb juda to'g'ri aytdingiz. Bizning kelajak avlodimiz hozirgi kunda o'tmishdagi tariximizni unutayotibdi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Chunki hozirgi kunda axborot texnologiya asri deyapmiz-ku. Mana shu axborotga, ya'ni telefonga ruju qo'yish, internetga ruju qo'yish natijasida bizning tariximizni, kelajagimizni asta-sekin yoshlarimiz unutib boryapti. Mana shu kelajagimizni, buyuk allomalarimizni prezidentimiz ham aytib o'tdi-ku, bizning Farobiy bobolarimiz qayerdan chiqdi? Al-Xorazmiy bobolarimiz qayerdan chiqdi? Mana shu bobolarimizning tarixi haqida umuman to'liq ma'lumotlar berib borish va mana shu kelajakda mana shunday buyuk-buyuk allomalar kabi o'quvchilarni yetishtirishda har bir o'qituvchi fidoi jonkor bo'lishi kerak deb o'ylayman. Albatta, hamda shu tarzda bugungi kunda yurtimizda mana shu ta'lim tarbiya sohasida juda bir katta islohotlar olib borilmoqda. Bunga qanday qaraysiz? Men prezidentimiz, muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovichning bitta gapiga juda qoyil qilaman. O'qituvchini hurmat qilmaganni men ham hurmat qilmayman. Mana bu biz o'qituvchilarga berilayotgan juda yuksak baho deb bilaman. Chunki biz bu bilan birgalikda qarang, prezident, muhtaram prezidentimiz shu gapni aytayapman. Demak, kelajak avlod ham mana shu prezidentimizning gapiga inobatga olgan holda, ota-onalar ham shuni inobatga olgan holda o'qituvchilarimizga bo'lgan ishonch, hurmat hamda o'qituvchilarimizning ham kasbiga bo'lgan mehr-muhabbatda ortib boradi. Haqiqatan ham to'g'ri gapni keltirib o'tdingiz. Prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev o'qituvchilarni hurmat qilmagan insonni men ham hurmat qilmayman deganlar. Qarang, o'qituvchiga bo'lgan katta e'tibor bu. Bu yuksak hurmat bu. Endi qarangki, mana shu gapdan keyin, mana shu so'zdan keyin barcha xalqimiz ham, ota-onalar bo'ladimi, hammamiz ustozga bo'lgan hurmatni yana oshirdik. Yurtimizda o'qituvchilarga bo'lgan hurmat, e'tibor oshdi. Albatta, bugungi kunda eng e'zozli, eng hurmatli inson butun xalqimiz uchun ham ustoz hisoblanadi, o'qituvchi hisoblanadi. Albatta, mana shunday sharafga ega bo'lgan sizlarni ham tabrikimiz. Rahmat. Qarang, bu katta sharaf bu. Katta e'tibor, katta hurmat bu. Endi to'g'ri, bir paytlar shunday e'tiborsizlik bo'ldi, bir paytlar hurmatsizlik ham bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin bu so'z bekor aytilmadi. Uning zamirida qancha ma'no bor. Ana shu ma'nodan kelib chiqqan holda, ana shu so'zlardan kelib chiqqan holda prezidentimiz mana shu gapni aytganlar. O'qituvchini hurmat qilmagan insonni men ham hurmat qilmayman.
Men Shamurat Ashaxsda 84-chi sonli maktabning 10-chi sinf o'quvchisiman. Sapar va Nigora opa bizga 20-chi sonli maktabda 7-sinf vaqtimizda ish faoliyatini boshladi. Biz o'quvchilarga psixologik trening va mashg'ulotlar o'tadi. O'quvchilarga esa bu kattagina motivatsiya bo'lyapti. Ustozimizning ta'lim-tarbiya olishimizda ham katta hissasi bor. Ustozimizning bu mehnatlarini qadrlab, unga xalq ta'lim a'lochisi ko'krak nishoni berildi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Ustozimizning keyingi ishlarida muvaffaqiyat va yutuqlar, bundan-da katta yutuqlarni tilab qolamiz. Akbar ali, sizga shunday savol bermoqchimanki, kelajakda rejalar qanday? Endi har bir insonda kelajakka qo'ygan rejalari, oldiga qo'ygan maqsadlari bo'ladi. Endi bu maqsadlarimiz, rejalarimiz juda katta. Xalq ta'lim vazirligining, prezidentimizning topshirgan bu mukofotlarni oqlashga harakat qilishimiz kerak. Rejalarimiz endi bundan o'quvchilarni hozir ta'lim-tarbiya sohasidagi o'quvchilarimizni bundan da katta yutuqlarga erishishga, boshqa tadbirlarga qatnashishga, bundan da ko'p o'quvchi tayyorlab, maktabimizning, tumanimizning xalq ta'limini obro'yini oshirishga shu rejalarimizni bog'lab qo'yganmiz. Informatika fani bo'yicha masalan o'quvchilarni internet bilan bog'liq bir tomoni, internetda ijtimoiy tarmoqlarda o'quvchilarning hozir ko'plab masalan Telegram, YouTube deymiz, Instagram, Facebook, bu tarmoqlarda boshqa keraksiz, o'ziga kerakli narsalardan olib, keraksiz narsalarga kirmaslikka, shu narsalarni yaxshi tomonlarini o'rganishga, ijtimoiy tarmoqlardan to'g'ri o'zining hayotida kerakli narsani foydalanishga, o'rgatishga harakat qilamiz. Shu rejalarimiz o'quvchilarga yaxshi bilim berib, hayot uchun, shu zamonimiz uchun respublikamizga munosib farzandlar qilib tarbiyalashga harakat qilamiz. Salomat bo'ling, katta rahmat. Endi Nigoraxon, sizda rejalar qanday? Kelajakdagi orzularim, xudo xohlasa, mana shu muhtaram prezidentimizning e'tiboriga tushib, xalq ta'lim vazirligining e'tiboriga tushib, mana shu ko'krak nishonini oqlashga harakat qilaman. Mana yaqinda 2 yildan bir bo'ladi. Endi Qoraqalpog'iston Respublikasida 3-chi, faxrli 3-chi o'rinni olgan bo'lsam, O'zbekiston miqyosiga qatnash ham u yerdan xudo xohlasa 1-chi o'rinni olishga harakat qilaman. Va bunda tumanimizning tumanimiz uchun fidoi, ya'ni jonkor fidoi psixologlardan biri, pedagoglardan biri bo'lishga hamda o'zim shogirdlarimni, bundan-da shogirdlarimni ko'paytirib, o'zimdagi bor bilim, bir ozgina bilimdan cheklanib qolmasdan boshqa bilimlarni egallashga, chuqur yanada o'z ustimda ishlashga, mendek fidoi o'qituvchilarni, shogirdlarni tayyorlashga, mana shunday jonkor insonlarni tayyorlashga harakat qilaman. Yurtimizdagi barcha pedagog va o'qituvchilarimizni 1 oktyabr ustoz va murabbiylar kuni bilan chin yurakdan tabriklayman va ozgina bitiklarim bor edi. Ruxsat bersak. Ustoz Jabri Afzal ota mehridan. Inson anglab yetgan buyuk haqiqat gul va tikon unar quyosh mehridan. Sizning mehringizdan gul unar faqat. Ustozlar ezgu olami mening sizgadir hurmat. Kalomim mening. Salomat bo'ling, katta rahmat. Albatta, ustozlarga bo'lgan bu hurmat. Sizlarni ham mana shu 1 oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni bilan tabriklaymiz. Albatta, sizlar ham bundan keyingi hayotingizda, ishlaringizda, faoliyatingizda omad yor bo'lsin deymiz. Tilaklar ichida izlab topganim, Alloh nigohini sizga qaratsin. Yagona o'tinchim Allohdan bu kun sizdek insonlarni ko'proq yaratsin. Albatta, mana shu o'z sohasining fidoilari bo'lgan, mana shu yosh avlodni tarbiyalab voyaga yetkazayotgan, ularga ta'lim tarbiya berayotgan aziz insonlar, o'qituvchilar butun xalqimizning baxtiga omon bo'lsin deymiz. Shuning bilan dasturimiz yakunlar ekamiz. Yana bir bora tashrifingiz uchun katta rahmat. Ishlarda omad tilaymiz, oilaviy baxt tilaymiz. Sog'u salomat bo'ling. Rahmat sizga ham. Dasturimizni she'riy satrlar bilan yakunlamoqchiman. Dunyoda odamzod paydo bo'lgani qalbiga joylagan suhbatni sozni,
qanday fazilatga yetishsa inson shuning uchun ulug'lash kerak ustozni. Bog'bon nazardan qochirmaydi hech. Mehnat qilib, sanchib ko'kartgan nalin. Ertangi xalq degan mevali bog'ni bunyod etguvchidir ustoz muallim. Kim olim, kim polvon, kim bo'lar mashhur? Ustozdan olmasa tarbiya ta'lim, mashhur insonlarni kutadi vatan. Ulug'lar ulug'i, sizsiz muallim. Aziz ustozlar, o'qituvchi va murabbiylar, 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni kasb bayramingiz yana bir bora sizga muborak bo'lsin. Sog'u, salomat bo'ling.